Mani shunchaki просто ikki og'iz ehsonchi blogerga gaplarim bor edi. Jim turamiz, Agar gapiring, Javohir. Mani 100% eshitasan, 100%. Internetlarda shallaqilik qilmasdan, erkak kishi bo'lib turib, shallaqilik qilmasdan faqat mard bo'lib gaplashgin. Bu bir. Agarda san o'zing mani aybim yo'q deb hisoblaydigan bo'lsang, hali kungacha shunaqa hisoblayotgansan. Aybing bo'lmasa, san bunda qotil bo'lmasang, jim o'tir. Biz o'zimizni ishimizni professional darajada bajaramiz. Va biza va'da beramiz, qotilni ham topamiz. Kerak bo'lsa, sani ham joyingni o'tkazamiz. Biz bu narsaga xalqqa va'da berganmiz. Aybing yo'qmi? Qotil emasmisan? Bo'ldi, sani bu yerda hech kim qotil deyotgan joyi yo'q. Jim o'tir. Aralashma. Erkaklarning ishiga aralashma. Bizani ishimizga aralashma. Jim o'tir.